Ahmad Donish katta ko'chada joylashgan 3 xonali 2-etaj kvartiramizga kelganmiz. Yo'l yuzida hamma narsa yoninglarda joylashgan, ipotekaga ham, naqdga ham olsanglar bo'ladi bu kvartiramizni. Bu yerda ko'rish zonamizda garderobni shkaf qo'yilgan. To'g'riga yuradigan bo'lsak, o'ng qo'limizda birinchi bo'lib sanuzel keladi. To'g'rida bo'lsa, oshxonamiz uzundan uzun joylashgan. Hamma mebel texnika qavatli kvartiramizda. Oshxonadan chiqib koridordan yurganimizda to'g'rimizda birinchi bo'lib детский spalnyamiz joylashgan. Yonida bo'lsa alohida родительский spalnyamiz keladi. Bu yerda bo'lsa sanuzelimiz, vannay xonamiz joylashgan. Endi zalimizga kiramiz. Umumiy maydoni 72 kvadrat, 2-etaj kvartiramizdan zalni ko'rasizlar, juda ham chiroyli, 5 metrga 6 metr. Narxini bo'lsa, bor yo'g'i $84,000 deyishyapti. Shoshilib qolinglar, bunaqa variant kamdan kam chiqadi.